Tarixdan ma'lumki, din paydo bo'lgandan buyon unga qarshi chiqadigan har xil kuchlar ham o'z qiyofasini turlicha ko'rsata boshlagan. Ichiga jin yoki shayton kirgan, shuningdek, u shaytonning quli degan gaplarni ko'p eshitamiz. Turfa olam bugungi videorolikida eng mushkulroq, kerak bo'lsa eng javobsiz mavzulardan biri shayton yoki jinlar mavzusiga qo'l uradi. Eslatib o'tamiz, mazkur videorolikdagi qahramonlarning barchasi zamonimizda yashagan. Marhamat, tomosha qiling. 1952-yilning 21-sentyabrida Germaniya Federativ Respublikasining Bavariya viloyatida bir qizaloq dunyoga keladi. Unga Anneliza Michel degan nom qo'yishadi. Qizaloq ulg'ayib voyaga yetgach, ya'ni 17 yoshida epilepsiya bilan og'rib qoladi. Keyin esa u o'z peshobidan boshqa hech narsani iste'mol qo'ymay qo'yadi. Borib-borib o'spirin umuman hech nima yemay qo'yadi va o'z ota-onasidan faqat ruhoniy chaqirishlarini iltimos qiladi. Uni ko'rgan ruhoniy dahshatli ahvolini ko'rib, jin chiqarish marosimini o'tkazishni lozim topadi. Annelizada o'tkazilgan 70 dan ortiq diniy marosim unga yordam bera olmadi va u 1976-yilning yozida ochlikdan vafot etadi. Ma'lumot o'rnida ushbu o'spirinning har kuni 10 oy davomida turli xil ovozlar bilan turli xil tilda gapirayotganini aytishimiz mumkin. 1940-yillarning oxirida 14 yoshli Roland Dow ismli o'spirinning hayoti butun ommaviy axborot vositalari xodimlarini o'ziga qaratdi. Bu yosh yigitcha jinlar yoki shaytonning borligini butun dunyoga ko'rsatib berdi desak ham bo'ladi. U dastlab hech kim tushunmaydigan tilda gapira boshlagan va keyinchalik esa havoda muallaq turishi bilan uyidagilarni e'tiborini o'ziga tortgan. Ota-onasi uni ruhiy kasalliklar shifoxonasiga yotqizgandan keyin Rolandni yoniga ruhoniyni chaqirishadi. Ruhoniyning o'tkazgan diniy marosimlarini soni 30 taga yetganda u yotgan kasalxonani yoqimsiz va tushunib bo'lmas hid qamrab oladi va bolakay o'ziga keladi. 1953-yilning 1-iyunida David Berkowitz Bruklinda tavallud topadi. Nyu-York aholisi 1976-yilning 29-iyulidan boshlab faqat xavf-xatarda yashashga majbur bo'ladi. Sababi David bu vaqtda allaqachon 6 kishini umriga zomin bo'lib bo'lgan edi. 1977-yilning 31-iyul kuni Davidni politsiya qo'lga olganda u 6 kishining qotili va 7 kishini juda og'ir yarador qilgandi. Politsiyaga bergan ko'rsatmasida u "Men hech kimni o'ldirmadim. Menga shayton buyurdi" degan ekan. Keyin esa "Men emas, qo'shnimning iti shaytonning hukmronligi ostida. Men emas, u hammasini o'ldirdi" degan gaplarni aytgan. 1990-yillarda Deviddan ommaviy axborot vositalari xodimlari intervyu olishga muvaffaq bo'lishadi va u hammasini o'zi jin chalgani va ichiga jin kirgani uchun qilganini aytib beradi. Rim papasi Fransiskning aytishiga ko'ra yomonlik yoxud yovuzlik bilan kurash har kuni bo'lishi kerak. Katolik cherkovi har yili minglab shunday udumlarni amalga oshirar ekan. Bunga misol sifatida hozirgi ma'lumotni keltirishimiz mumkin. 2014-yilning may oyida yana Rim papasi lavozimiga saylangan Fransisk xalq oldida oddiy chiqishlaridan birini amalga oshirayotgan paytda nogironlar aravachasida o'tirgan kishini jinlar bilan hamkorligi borligini sezib qoladi va uning yoniga borib duo o'qishni boshlaydi. Xalq esa o'sha kishining tanasidan jin yoki shaytonning chiqib ketishini ko'zi bilan ko'radi. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Like bosishni unutmang. Eng yangi ma'lumotlar oldinda.